Assalomu alaykum, Chorva House muxlislari. Odil aka, assalomu alaykum. Toyir Zoir akalarimi fermasida mana mamnaqalari keldi. Qani taysin bir tortib qo'y. Yetu variantidan 40 ta sutga gibrid. Dodasini so'raganlar bo'lsa, kevurasizlar. Xudo xolasi ikkinchi qoringa 40 ta sutga. Maşallah, ko'z tegmasin. Ertaga to'liq videosini chiqaramiz. Odil aka, Toyir Zoir akalarimi fermasiga Simmental mamnaqa nemis gibrid dodalaridan kelgan. Taysin. Mana Odil aka, 40 tali kimga kerak bo'lsa, nomerlarni sallohaga chiqarib qo'yamiz. Kimga Simmental gibrid Rossiyskiyni zo'rlari kerak bo'lsa, kevurasizlar, ertaga to'liq videosini chiqarib beramiz. Qani Maşallah, ko'z tegmasin. Kevurasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Tort joningdan.